sifatli qurilish kompaniyasining raisining o'rinbosari Mohira Bashullayevnaman. Chustiy mahallasidagi 26 ta uylarga xizmat ko'rsatamiz. Obod mahalla dasturiga asosan kuz-qish mavsumiga tayyorgarchilik qilib, tomlarni hammasini ta'mirlab berdik. Asfaltla qilindi. Podvallar hammasi tozalanib, bolalar o'ynaydigan o'yingohlarni hammasi ta'mirlab berildi. Men Chustiy mahallasida yashayman. Tur-tur-tur-da. Ancha vaqtdan beri bo'lmagan ishlar bo'ldi. Mana tomlarimizni o'zgartirib berishdi. Asfaltlab berishdi. Keyin plashatkalar bolalar uchun o'yingohlar tayyorlab berishdi. Mahallamizni juda chiroyli obod qilib berishdi. Rahmat. Hammaga rahmat. Bizi için mehnat qilganlar uchun minnatdor bizlar.